Mening ismim Baratjon. Men hozir oilam, urug'-tuqqanlarim va tanishlarim uchun guvohlik beraman. Eng avval mening onam ismi Hurun Said. Bu yil 64 yoshda. 1954-yili vatanimiz Sharq Turkistonning Ati shahar Og'iyiza yuqori mahallasi tug'ilgan. Anam 2015-yili 11-oyda Gollandiyaga mening oilamning ko'gini chiqqan. 3 oy bu yerda turib, undan keyin Misrga boshqa tuqqanlarning ko'gini berib, 2016-yili 4-oyda vatanga qaytgan. 2017-yili 5-oyda onamni tutib akirtibdi. Ondan boshqa onamning singlisi ismi Aygul Hayit. Yo'lchilar o'xshashlan tutib akirgan. Onamninki akasining 3 o'g'li. Ahmetjon, Xenijon, Abduvali. Ularni tutib akirgan xabarini oldim. Bizning tam qo'shnimiz 2 o'g'li Yasinjon, Mahmudjon, ularning dasini qo'shib 3 chalarni tutib akirgan xabarini topshirib oldim. 2017-yili 7-oydan tortib mening vatan bilan bo'lgan barliq aloqam uzildi. Shuning qo'shib boshqa urug'-tuqqanlarimning hozir Xitoyning atalmish jazo lagerlarida yoki boshqa yerda hech xabarini ola olmadim. Mening shu oxirda deydiganim menga o'xshash vatanda oilasi bilan, tuqqanlar bilan, do'st birodarlar bilan aloqa qilmayotgan nurg'un Uyg'urlar bor. Biz mumkinmayli. Xitoylar hozir Uyg'urlarni irqiy qirg'inchilik qilib, vatanimiz Sharq Turkistonni tozlayotdi. Biz ularning vatan sirtidagi jonliq shoirlari. Biz guvohlik beraylik. Ovozimizni chiqarib, butkul dunyoga anglataylik. Shu aziz qarindoshlarimizning ovozini anglatish hammamizning insoniy burchi.